بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. بس هو مجلس مستاء أمراض القلوب حقا جاب رياتو دي بقول شو النوبات إن شاء الله خلك سلك لار تغرس ده ونرسى أدي يقولين يملا جدها مهم موضوع بل كم من كندر هسق ليبتا كندر ونرسى أنا على توقي تبار ماس لقي ممكن biz shu narsani dars qilib yurgan paytlarimizda ancha vaqt his qilmaganman men shu narsa muhim mavzu ekanligini. Keyinchalik odam bilar ekanki, bu narsa eng darslarni eng muhimi, eshitilgan narsalarda Allohu alam eng muhimi bo'lsa kerak deb o'ylayman shu narsani. Chunki odam, e'tibor bersangiz, yoshi kattarib qolgan odamlar, masalan 60 dan oshgan odamlar suhbati faqat shu nima yesa yaxshi bo'lar ekan, nima ichsa yaxshi bo'lar ekan, falon narsani falon narsaga qo'shib ichsa ovqatni yaxshi hazm qilar ekan, buni bunday qilsa yaxshi bo'lar ekan deb turib suhbati shundan bo'ladi. E'tibor bersangizlar, ayniqsa shu 65-70 ga kirib qo'ygan odamlar suhbati faqat shu yeb ichiladigan narsani nimasi shifo bo'layotgan, falon joyda falon tabib bor ekan, u unday ekan, bu bunday ekan deb turib o'sha maqtaniladi. Nima uchun? O'shanga odam hojatini sezib qoladi. Lekin afsuski odam o'zini qalbini kasalligini sezmaydi. Qalbini kasalligini, odamni qalbi shunday kasallanadiki, bu eng yomon dard. Bu narsani odam sezmaydi. Mana shu narsa odamni ko'p g'ururlantirib qo'yadi. Badaningiz kasal bo'lganini sezasiz, davolanasiz, lekin qalbingizni sezmaydi. Mana shundan biz shu narsani bir ozroq tushunib, qalb kasalliklari nima o'zi, uni qanday kasalliklari bor va uni davolari nima? Qalbni kasalliklari ham bor, qalbni amallari bor. Qalbni shu tushuncha bo'yicha biz nima ikkiga bo'lgan edik, yarmini uni ilm tomoni deyildi, uni ismi nima bo'ldi? Fuad dedik. Qolgan yarmi amal tomoni bo'ldi. Mana shu ilmga shayton o'zini shubhatlarini tashlaydi. Bu qalb kasalliklarining birinchisi. Shubhatu shayton. Amal tarafga shahovatun nafs keladi. Bu insonni tabiatida o'rnashgan narsa. Dunyoni yaxshi ko'rishlik, kibr, hasad, bu narsalar, tama qilishlik, bu kasalliklar o'zaro o'rtada birovni yiqilib yo'q bo'lib ketishligini xohlaydi. Shunday odamlar borki, hatto ba'zilari aytiladiki, shu hasad qilganligidan meni o'ldirib, o'zini g'ulomiga aytgan ekan, xizmatchisiga, meni o'ldirib kechqurun qo'shnini hovlisiga olib borib tashlagin degan ekan. O'ligim o'sha qo'shninikidan chiqsin, keyin u javobgar bo'lib qisosan o'ldirilsin degan ekan. Shu darajagacha hasad odamni mana shu darajagacha olib borib qo'yadi. Demak, mana shunday ekan, biz bu narsani bilishimiz kerak. Demak, qalb kasalliklarini asosiy ikkita kasallik keladi. Uni ilm tarafiga nima keladi? Shubhatu shayton. Shayton shubhalar tashlaydi, odamga noto'g'ri ilm beraveradi. Noto'g'ri ilmdan noto'g'ri amal kelib chiqadi. Buni inshaalloh bu dars davomida sekin bilib boramiz. O'ta muhim narsa bu. Noto'g'ri ilm kelgandan keyin noto'g'ri ilmdan nima chiqadi? Noto'g'ri amal chiqadi. Ikkinchi tomoni amal tarafi bunga buni kasalligini asosiysi nima? Shahovatun nafs. Shahovatun nafsi eng kattasi kibr bo'ladi. Bu haqda gapirgan edik. Kibr haqida gapirgan edik. Bugungi mavzumiz tamah haqida gapiramiz. Tamah degani tama qilish degani. Bir narsani umid qilish. Bu tamagirlik insondagi bir qalbi kasalliklardan biri. O'sha qalbi amaliy tomondagi kasalligidan biri. O'zi asli qalbi ilm kelayotgan tomonidan Allohni tanish haqida gapirib, buni ichidan keyin amallar haqida gapirsak yaxshi bo'lardi, lekin amalni gapirib, uni sababchisi bo'lgan ilmni kamligini gapirsak, menimcha tushunarliroq bo'ladi deb o'ylaymiz. Shuning uchun asosan kasalliklar haqida, kibr haqida gapirdik va uni qanday ketkizishlik haqida, kibrni o'zi nima, uni misollarini aytdik. Bugungi mavzumiz tama, ya'ni qalbni tamagirligi. Bu shunday yomon kasallikki, qalbni tamagirligi insonni butun yomonliklarga olib kiritgan narsa shu. Tamagir odam bir umr qiyinchilikda yashaydi. Tamagir odam hech qachon baxtli bo'lmaydi. Tamagir odam hasadgo'y bo'ladi. Tamagir odam kazzob bo'ladi, tamagir odam xoin bo'ladi. Tamagir odam xoin bo'ladi. Bu narsani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar,
do'zax ahli beshta deganlar. Do'zax ahli beshta deganlarda shulardan bittasi tamagir odam degan. Biror bir narsani qo'ymaydi, illa o'sha narsada tama qiladi. Arzimagan narsa bo'lsa ham degan. Insonning qalbi to'ymaydigan bir narsa bo'lib qolar ekan. Tamagir odamning qalbi to'ymaydigan dunyo bu narsa o'sha shahovatun nafsdan kelib chiqayotgan narsa. Insonning qalbi ochko'zligidan to'ymaydigan bir xislatiga ega bo'lib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, odam bolasini qalbi to'ymaydi dunyoga. Agarda unga bir vodiy mol bo'lsa, yana bir vodiy bo'lsa deb aytadi. Yana bir vodiy bo'lsa, yana bir vodiy bo'lsa deb aytadi. Odam bolasini ko'zini bir parcha tuproq to'ldiradi deganlar. Sadaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ko'pchilik odamlarni ko'rasiz, ular hayotda o'sha to'ymay o'lib ketadi. Bo'lmasa kerakmas o'sha narsa. Hattoki achinarli joyi shuki, ba'zi bir kofirlar shu borada mu'minlardan ko'ra avloroq tamagirligi kam ularda. To'g'ri, ularda o'zi kufrini o'zi yetadi aybiga. Lekin mana shu kasallik aynan qalbdagi tama sifatiga qarasangiz, uyini ham bizni odamlar qurganday juda hashamatli uy qurmaydi. O'ziga kerakligini uy quradi. O'sha shu tomondan o'sha tamagirligi ularniki kam. Odam bolasiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, bir vodiy mol bo'lsa, yana ikki vodiy bo'lsa deydi. Odamzod hech qachon to'ymaydi. Sahih hadisda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Alloh taolo 3 nafar odamni sinab ko'rgan. Bu mashhur hadis, hammalaring eshitgan bo'lsangiz kerak. Bittasi pes, bittasi ko'zi ko'r odam, bittasi kal odam. Shunga bir farishta odam suratida kelib turib, birinchi boshlaydi. Pesni oldiga kelib turib, nima hojating bor desa, men shu pesligim bor. Mahovligim. Odamlar ko'rsa mendan jirkanadi, odamlarga xalqqa qo'shilmayman. Shu men yaxshi bo'lib ketsam, men orzuyim shu degan. U Allohga duo qilgan, pesligi yaxshi bo'lgan, keyin unga bitta qo'y bergan ekan, bitta unga bitta tuya bergan ekan. O'sha Alloh taolo mana shu tuyanga barakat bersin degan. Homilador tuya bo'lgan. Tuyasi ko'payib ketgan buni. Keyin boyagi kalni oldiga kelganda nima hojating bor deganda, men kalman, hamma ustimdan kuladi. Shu soch o'sib chiqsa meni odamlarga o'xshab chiroyli bo'lib yuray. Deganda unga duo qilgan ekan, bosh kalligi tuzalib, keyin unga bitta homilador sigir bergan ekan. Haligi ko'zi ko'r odamga u ham xuddi shunday degan, ko'zi ochilgan, unga bitta qo'y bergan. Vaqtlar o'tishi bilan u baraka bo'lib, vodiylar to'lib ketgan uchalasin keyin. Ozroq vaqt o'tgandan keyin boyagi farishta yana odam suratida Alloh tomonidan yuborilgan. Kelib boshlab haligi pesta oldiga kelib turib, men yo'lovchiman, hojatmand odamman. Shu hojatimga yetib olishlik uchun senga shuncha Alloh bergan ekan, tuyalaringdan bittasini bergin desa, bu tuyalar o'zidan o'z bo'lgan yo'q degan. Bu mehnat qilyapti bu narsada, men bera olmayman, uzr degan. Senga Alloh taolo shuncha narsani berdi-ku desa, yo'q, o'zim mehnatim bilan bo'ldi bu degan. Keyin boyagi farishta aytganki, men seni taniganday bo'layapman degan. Sen bir paytlar pes emasmiding, hech narsang yo'q edi degan. Mana Alloh taolo senga shuncha narsani berdi. Mana bugungi kunda mamiday bo'lding deb ketgan, bu imtihondan yiqildi. Ikkinchisiga borib aytganda, ikkinchisi boy sigir sohibi ham xuddi shu gapni aytgan. Uchinchisi ko'rdi oldiga borganda ko'rayotgan, Alloh taolo men bir paytim ko'zim ko'rgan, ko'r bo'lganda Alloh taolo ko'zimni ochdi, bu mollar hammasi meniki emas, Allohniki degan. Bu mollarni hammasini Alloh uchun berdim, olib ketaver degan. Menga birorta qoldirmay olib ketaver, Alloh uchun berib yubordim degan. Keyin u kishi aytgan ekanki, yo'q, men Allohni senga yuborgan elchisiman. Sinal deylar sizlar, lekin ikkita sohibing halok bo'ldi, sen najot topding degan. Bu narsa inson har qanday holatda sinaladi. Bir paytlar kamag'al bo'lasiz, hech narsangiz bo'lmaydi. O'sha paytda odam o'zini ichidan o'tkazishligi mumkinki, agar qaniydi menga ham Alloh taolosi shu o'zining fazlidan bersa, buna qilardim, bunaqa qilardim deb odamni yuragidan o'tishi mumkin ba'zi bir narsalar. Xuddiki Alloh taolo aytganday, "Va minhum man ahadalloha lain atana Allohu min fadlihi lanasaddaqanna va lanakunanna minas solihin." Lanasaddaqanna bihi va lanakunanna minas solihin. Ulardan ba'zi munofiqlardan ba'zi toifalari borki, Allohga ahd beradi, agarda menga Alloh o'zining fazlini bersa, men sadaqalar berib, Alloh yo'lida katta nafaqatlar qilaman deydi. Endi Alloh unga fazlini beruvdi. Falamma atahumulloh min fadlihi bakhilu bihi va tawallaw wa hum muridun. U baxillik qilib yuz o'girib ketdi Allohning nimasidan.
uni natijasi nima bo'ldi? Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafulloha ma va'aduhu va bima kanu yakzibun. Alloh ularning qalbiga Allohga yo'liqguncha bo'lgan munofiqlik turib qo'ydi. Bu qalbiga munofiq urilishligi juda ham katta dard bu narsa. Demak, mana shu bu narsaning sababi o'sha qalbdagi nima? Tama. Qalbdagi tamasi bor odam ana shu hech qachon hayotda rohat bilan yashamaydi. Qalb uni siqib, o'sha tama odamning qalbini siqib kasal qilib qo'yadi uni. Odamning qalbi to'ymaydi bu narsaga. Shunday yomon bu dard. Bu narsani o'sha illa Alloh taolo o'zi rahm qilgan odamlargina qalbi ochiq bo'ladi bu narsada. Tama insonlarda hattoki shariat tarafidan qaralanishligi bilan birga odamlar tarafidan ham bu narsa qaralangan. Tamagirlikni odamlar ham, hatto xalq ham, insonlar hamma yomon ko'radigan, hatto vahiy yo'q bo'lgan paytda butun o'sha jahiliyat paytidagi odamlar ham, tabiati to'g'ri odamlar bu narsani tamagirlikni yomon deb kelgan. Biz o'sha qalbdagi tamagirlikni yo'qotishlik uchun bu bir kasallikni hammamiz bilamiz buni. Tamagirlikni kasallikni va buni kasallikni ziyonlari nima bo'lyapti qarang. Tamagir odam hasad qiladi. Tamagir odam yolg'on gapiradi, kazzob bo'ladi. Tamagir odam to'ymaydi. Tamagir odam qalbi ochkoz bo'ladi. Tamagir odam xoin bo'ladi, eng yomoni. Undan ham yomoni tamagir odam Allohning qadariga rozi bo'lmaydigan odam bo'ladi. Allohning qadariga rozi bo'lmaganligi uchun tama qiladi u. Bo'lmasa mana shu tama Allohning qadariga rozi bo'lmaslik. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, am yahsuduna nasa ala ma atahumullohu min fadli. Ular yahudiylar Alloh taolo ba'zi bir odamlarga o'zini fazlini berganligiga hasad qiladimi ular? Hasad qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qurayshdan chiqdi, bizdan chiqmadi deb iymon keltirmadi. Mana buni ularning hasadi o'sha tamadan kelib chiqayotgan narsa bo'ldi. Demak, eng yomoni Alloh taoloning qadariga rozi bo'lmaslik bo'ladi. Bu narsani yo'qotishlik degan yo'li kasalni bildiga aniqladik. Bu tamani yo'qotishlikni yo'li birinchisi shu tama sifatini yo'q qilib bo'lmaydi buni. Faqat uni o'zgartirish kerak. Masalan, kuchi bor odam kuchini sarflashlikda baribir kuchini sarflayveradi. Undan ko'ra haligi shug'ullanaman deb katta-katta toshlarni ko'tarib, yugurib, toqqa chiqib, tushib, tepalikka chiqib, tushib mashq qilayotgan odamning qo'liga undan ko'ra ikkita satil berib qo'yib, manadan suv toshiga yugur. O'sha kuch sarflanadi, lekin nima bo'lyapti? Foydali ishga sarflayapti. Undan ko'ra men foydali ish qilgin deganga o'xshab, o'sha tamagir odamning qalbidagi tamani Allohdan tama qilishlikka burib qo'yishlik kerak. Bu Qur'onning uslubi bu. Qur'onga o'qib tadabbur qilsangiz, insonning umidini Allohga qaratib qo'yadi. Shuning uchun ham insonlarni jannatdan ta'malantirdi. Jannatda hurlar bor dedi. Va hurun ayn ka amsalil lu'lu'il maknun. Xuddiki yashirilib qo'yilgan gavharga o'xshagan hurinlar bor. U yerda anhorlar bor. Asallar bor, asallar oqaydigan anhorlar. Anharum o'sha shirin asallardan bo'lgan, sutlardan bo'lgan, toza sutlardan, suvlardan, yaxtay suvlardan oqadigan anhorlari bor. Takidan jannatlar, anhorlar oqadigan jannat, u jannatni ustida o'tirganingizda suralarda ukuluha daimun va zilluha. Soyalari doimiy, mevalari doimiy. Lahum ma yashauna fiha. Ular uchun jannatda nimani xohlasa o'sha narsa bo'ladi. Unda ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, odamning xayoliga kelmagan narsalar bor jannatda. Bu haq bu narsa, biz mana shunga iymon keltirdik. Shu jannatdagi narsani odam umid qilsa, demak o'sha tama sifatini bor bo'lgan narsani yo'q qil demaydi shariat. Lekin o'sha narsani nima qiladi? Davolash boshqa tomonga burishlik bilan bo'ladi. Bu shu dunyoda ham, oxiratda ham. Siz bilingki, shu dunyoda agar Allohning huzuridagi narsani umid qilsa odam, o'sha narsani umid qilib tashlasa, Alloh taolo yo shu dunyoda yo oxiratda unga albatta bir evaz beradi bu narsa. Buni oti al-jazaa'u min jinsil amal deyiladi. Al-jazaa'u min jinsil amal. Said Affani degan shayx, Said Affani misri. Bu kishining al-jazaa'u min jinsil amal degan katta kitobi bor. Shunda shu butun o'sha nimalarni, hikoyalarni keltirgan juda ajoyib kitob. Agar talab ilmlar shundan foydalansa, al-jazaa'u min jinsil amal. Shunda bir hikoyani keltirgan u kishi.
bo'lgan voqea. Mana Saudiyada sal oldin bir 100 yilmi qancha vaqt oldinki bo'lgan voqea bu. Saudiyada ba'zi bir bodiyalar qishloqlaridan birida bir kishi o'zi aytib bergan ekan. Bir yili juda ham hosildorlik nima bo'lib turib, tuyam zo'r bo'lib turib, haligi tuyalarim ko'payib ketdi degan. Tug'ib tuyalar ko'payib, ularda bodiyada tuya juda katta qimmatbaho narsa hisoblangan. Keyin shu tuyalarim ko'zimga ajablantirdi. Keyin ozroq vaqtdan keyin bir qurg'oqchilik kelib, juda qiyinchilik bo'lib ketdi degan. Odamlarga qiyinchilik bo'lib turgan paytda bir qo'shnisi bor, qiyinchilik bo'lmasdan oldin o'sha tuyalar ko'payib boyigan paytda o'zicha o'zi Allohning bir oyatini eslagan ekanki, Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sizlar o'zlaring yaxshi ko'rib turgan narsani nafaqa qilmaguncha yaxshilikka yetisha olmaysizlar degan oyatda. Mana shu oyatni eshitib Abu Talha Biruha degan katta bog'ini Alloh yo'liga berib yuborgan. Buni bilasizlar. U kishi ham mana shu oyatni eslab turib, keyin meni eng yaxshi ko'rgan tuyam mana shu bitta tuya deb tanlagan ekan. Katta tuya, yangi tuqqan ekan. Bir qo'shnisi bo'lar ekan, juda kambag'al, hech narsasi yo'q ekan. Borib qo'shnining eshigini taqillatib, qo'shni chiqsa, qo'shni mana shu sizga mendan sizga ehson oling degan ekan. Haligi qo'shni yig'lab yorgan ekan xursandchiligidan. Chunki tuya degani juda katta narsa hisoblangan ular uchun. Ichib sutini ichadi, ham katta boylik, ham bolasi katta bo'lyapti. Hayotda qiyinchilikdan qo'rqmaydi degan tuyasi bor odam. Unga bir xuddi bir zavod qurib bergandek gap. Buyog'i chiqaveradi, tirikchilik bo'lyapti degan. Keyin bu kishi vaqtlar o'tgan, keyin qurg'oqchilik, qiyinchilik boshlangan. Qiyinchilik boshlangandan keyin bu odam suv yo'q bo'lganligidan suv izlab chiqar ekan haligi kishi. Uni bir 3-4 ta o'g'li ham o'g'li bo'lgan ekan. Keyin suv izlab chiqib, bu odam haligi suvni shunaqangiki, cho'lda shunaqangi joylar bo'lar ekan, chuqur yertolalar bo'lar ekan. Yertolaga kirib, yertola shu tushib, mana shunday kavo yer tagidan tunnellar hosil bo'lgan ekan. Ko'p bo'lar ekan bu bodiya ahli buni yaxshi biladi deydi. Ana shu suvni qayerdan quduq suv chiqarishligi uchun o'sha narsa o'shani ichiga kirib imaylab, ba'zi paytda imaylashni ham iloji bo'lmay yotib, xuddi ilonda inida yurgandek. Siljib o'sha joyda ba'zi suv chiqayotgan joyda topar ekan odamlar, mutaxassislari. O'sha yerni topib belgilab turib, o'sha yerdan keyin qoz nima urib, chuqur qozib ursa suv chiqar ekan o'sha yerdan. Keyin bu odam o'g'illarini olib borgan ekandan keyin bir joyga o'ziga beliga nima qilib turib, o'sha joyga tushgan chuqurga. Chuqurga tushgan, 2ta 3ta bo'lib ketgan boyagilar imaylab borib, oxiri nimani yo'qotib qo'ygan. Kirgan joyini yo'qotib qo'ygan. Yo'qotib qo'ygan, yerga borgan, bu yerga kelgan, hayotdan umid uzilgan. Bo'ldi, o'laman deb bir namroq joyda topib turib, o'sha joyga ko'ksini bosib, shuni yotib, hushidan ketib qolgan ekan. Bolalar kutgan, bir kun kutgan, 2 kun kutgan, 3 kun kutgan chiqmagan bu odam. Chuqur kirib ketgandan keyin. Bo'ldi, otam o'ldi degan, bular kelgandan keyin uyga kelib turib, e'lon qilgan, otamiz o'ldi deb, g'oyibona janoza namozini o'qigan. Keyin ertasi kuni merosini bo'lish boshlangan. Bolalar meroslarni bo'lib olgan. Keyin bolalari qo'shninikiga bitta arriq tuyani olib borib turib, qo'shnini chaqirib, qo'shni mana shu tuyamizni siz otamizni bergan tuyasiga biz norozi edik, otam beruvdi. Shu tuyani qaytarib berib, mana tuyani oling, arriq tuyani. Bu odam bergan narsasini qaytara olmaydi, bu ishlaring muruvvatdan emas. Desa yo'q, rozi bo'lsangiz shu bo'lmasa tuyamizni olib qo'yamiz. Rozi bo'lsangiz shunga rozi bo'ling, mana shu kichkinaroq tuyani olinglar, katta tuyani bizga qaytarib bering. Hozir bizlarning ahvolimiz qiyin, uzr, lekin tushuning degan. Hozir aytadiki, uzr, lekin deb boshlaydi gap. Keyin odam aytgan, menga tuyang kerak emas, olaver degan ekan. Faqat otangni qayerga kirib ketganini menga ko'rsat degan. Boya kishi. Keyin ular borib boyaga ko'rsatar ekan. Bo'ldi, ketaveringlar, tuyani olib ketaver degan. Tuyani shunday berib yuborib, o'rniga tuya ham olmagan ekan boya kishi. Keyin uzun arqon olib kelib, beliga bog'lab, qoziq qo'yib, o'sha arqon bilan tushib ketar ekan bu odam. Hali yo'qolib qolmaslik uchun arqon bilan izlab kelgan bu orada bir hafta o'tgan. U haligi borki bo'lib, u odam tushguncha. Bir hafta o'tgandan o'sha odamni kirib borib topar ekan lekin. Topsa haligi odam o'sha joyda boyagi qushdan ketib yotibdi. Qushdan ketib yotdi, keyin sudrab olib chiqar ekan tashqariga. Olib chiqsa tirik. Haligi odam o'ziga kelar ekan, o'ziga kelgandan keyin sen qanday tirik qolding buncha vaqtda? Mumkin emas-ku desa, buyog'ini so'rama degan ekan. Men shu hushimdan ketgan paytimda tepadan bitta arqon bilan ko'za osilib tushdi-da, ko'zani
og'zi meni og'zimga to'g'ri bo'ldi, ichsam tuyani suti degan. O'sha tuyani sutini ichib yotdim degan. 3 kun bo'ldi, kelmay qoldi shu sut degan. Bo'lmasa endi buyog'ini mendan eshit, 3 kun oldin ballaring tuyani olib ketdi degan. O'shuncha kelmay qolgan degan. Mana bu narsa al-jazao min jinsil amal. Kimki bir yaxshilik ish qilsa, albatta shu qilingan ish o'sha nimasini topadi. Bu ishonavering bu narsaga. Buni hayotda juda ham misollari ko'p. Shu dunyoni o'zida qaytadi. Hali oxiratdan oldin agar kimki bir haromni Alloh uchun tashasa, Alloh taolo uni qalbiga iymonda halovatini beradi va undan ham ko'ra chiroyliroq, yaxshiroq bo'lgan narsani beradi. O'sha salaflardan bir kishi hikoya qilib beradiki, bir paytlar men Ka'bani tavob qilib yurgan paytimda Ka'bani tavob qilganda bir katta gavhar topib olar ekan. Mana shuncha kattalikda. U juda katta pul hisoblanar ekan. Keyin topib olgandan keyin o'sha gavharni yo'qotib qo'ygan odam e'lon qilgan ekanki, kim topsa 500 dirham pul beraman deb. Nima sovg'asiga. Kim bu e'lon qilib, haligi odam egasi kelgandan keyin gavharni bergan ekan. Pulni bersa bo'yotgan ekanki, men pulni olmayman, men o'zim mu'minlik vazifamni bajardim. Pulni olmayman men. Deganda haligi odam yaxshilik bilan duo qilib, shu bilan ajralgan. Keyin bu haj amallari tugagandan keyin haligi pulni topib olgan kishi katta olim kishi bo'lgan ekan. Uyga borish uchun kemaga mingan. Kema ketishda yo'lda kemani shamol yiqitib, sinib, kemasi sheriklari g'arq bo'lib ketib, o'zi zo'rg'a bir joyga chiqib olgan. Qayerga chiqqanini o'zi ham bilmaydi. Suvga chiqib olgandan keyin quruqlikka bir joyga qishloqqa borgan, kiyimlarini quritib, masjidga kirgan. Masjidda o'sha yerda azon aytilgan, takbir aytilgan, imomi yo'q ekan masjidda. Keyin odamlar qaragan, bu kishining shakli olim kishiga o'xshab turibdi, namozga o'ting imomga degan. Imom o'tsa qiroatlari ham juda kelishgan. Keyin siz kimsiz desa, boradigan joyim yo'q, men musofirman. Bo'ldi, shu yerda turavering, shu yerga. Masjidimizda imomi bugun dunyodan o'tdi. O'niga skip qoldingiz, yaxshi bo'ldi. Shu yerga imom bo'lib turasiz degan. Haligi odam imom bo'lib turgan, ozroq vaqtdan keyin xalq qavm aytganki, siz bo'yda holatda yuribsiz, sizni uylantirib qo'yaylik berdan endi. Bu aytgan, men hech narsam yo'q. Buyog'ini o'zimizga qo'yib beravering. Shu imomni bir qizi bordi, shuni olib beramiz sizga degan. Juda ham solih qiz degan. Bo'pti degan, bu kishi rozi bo'lgan, keyin uchrashamiz deb haligi qiz bilan ikkovsin bir gaplashtiraylik deb uyga kirib gaplashganda haligi qizni ko'kragida haligi gavhar ilingan turgan ekan. Haligi odam qarab turib hayron qolgan, u tanigan o'sha gavharni. Boshqa gap gapirmagan. U chiqib ketgandan keyin muvofiqmisiz, siz hech narsa gapirmabsiz desa, bo'ldi men muvofiq, lekin men hayron qoldim, uni ko'ksidagi gavharni men taniyapman. Bir paytlar men topib oldim shuni degan ekan. Odamlar aytgan ekan, o'sha odam sizmi? Buni otasi hajga borganda shu aytuvdi, bir solih kishi topib olgan ekan shuni. Keyin menga hech narsa olmasdan shuni qaytarib beruvdi. Shu yerda duo qiluvdiki, meni qizimni o'sha solih kishiday odamlarga nasib qilgin deudi, biz omin deb turuvdik. Aylanib kelib boyagi odam ham o'sha qiziga olyapti, ham gavhari bilan birga qaytib kelyapti bu. Al jazao min jinsil amal. Kimki bir yaxshilikni qilsa, albatta xuddi o'sha yaxshiligiga o'xshagan yaxshilik qaytadi. Kimki bir yomonlikni qilsa, o'sha yomonligiga o'xshagan yomonlik uchratadi. Bu mujarrab bo'lgan narsa. Misrda Ahrom gazetasida bir voqea chiqqan ekan bir paytlar. Misrda bo'lgan voqea. O'sha gazetani nimasiga haligi voqeani egasi o'zi bir ayol kishi kelib turib gapirib bergan ekan. Meni boshimdan o'tkazgan bir voqea bor. Shuni gazetaga chiqaringlar, odamlar bilsin. Shoyatki odamlar shu narsadan bir ibratlansa deb. Bu ayol hikoyasi shuki, buni eri katta nimada general bo'lib ishlar ekan. Misrda. General juda ham xulqi yomon odam edi degan. General boy bo'lgan, uyimizda xizmatchi umuman yolchimaydi xizmatchiga degan. Xizmatchi keladi, 1-2 oydan keyin haligi xulqi yomonligidan erini juda ham yomon odam ekan, xizmatchilarni urar ekan, qochib ketar ekan kim bo'lsa ham. Hech xizmatchiga yolchimay turganimizda o'sha bu odam bir Misrda bir muhofazasidan, qishlog'idan bo'lgan. O'zini qishlog'idan bir o'zini qishloqdosh bir nimasi, tanishi, qo'shnilaridan bittasi 9 yashar bir qizni olib keldi degan. 9 yashar qizchasini olib keldi. Kun o'tmay qolgan ekan, juda qiynalib qolgan. Shu u bilan yaxshi ham ko'rishmadi degan o'zini oshnasi bilan. Aytganki, shu qizim seni xizmatingni qilib yursa, shu oyiga bir narsa berib tursang bizga shu uchun. 20 junayga kelishgan ekan. Bir oyiga. Bo'pti deb 20 junayga rozi bo'lib turib, u qizchani tashlab ketgan. Shunaqangi yaxshi beg'ubor qizcha edi degan, nima xizmat bo'lsa pildirab, chopib hamma ishni qilaverar ekan. Endi buni boyagi xulqli odam haligi qizni urar ekan,
agar urushga sabab bo'lmasa o'zi sabab yaratib urar ekan. Bir narsalarni hali qo'lidan kelmayotgan bir narsalarni aytib bu qizni urar ekan. Haligi qiz ikki marta shu 10 yil yashagan bularni uyida. 10 yilda ichida 2 marta uyga bordi degan. Ikkosi ham biz odamgarchilik qilib uyga jo'natganimiz yo'q uni. Bir marta kasal bo'lib qoluvdi. Shu kasal bo'lganda yuqib qolmasin ballarimizga deb qo'rqqanligimizdan bor otangni ko'rib kelib jo'natganmiz degan. Undan ham sal tuzalgandan keyin otasi yana qo'yib ketdi degan. Har oyda oxirida otasi kelib 20 junayni olib ketar ekan. Yana biri akasi Urdunda ishlar ekan, Urdundan qaytishda yo'lda halok bo'lib o'libdi ekan. Mashinada avariya bo'lib, keyin shu akasini janozasiga borgan. Shu 2 marta borgani. Undan tashqari keyin otasi ham o'ldi degan xabar kelgan, shu bilan bora olmay qoldi degan. Otasi ham kelmaydi, o'lgan, akasi ham o'lgan, hech kim yo'q, shularda uyda qolib ketgan boya qiz. Bu kaltagiydi, oxiri qochib ketgan bu. Qochib ketgandan keyin bu butun shaharga e'lon qilib turib, militsiya, politsiya emasmi katta odam toptirib kelgan ekan. Toptirib kelib, birinchi shuna uyga kirgandan o'g'lim turib tepib urib ketdi degan. Bitta o'g'li, bitta qizi bor ekan bu. O'g'lim turib urdi, keyin u dadasi to'xtab turdi deb turib, urmadi, bu yoqqa olib kelib, shunday olib kelib to'kuladi deydi. To'kulaganda hali qishdan ketib qoldi deydi. Bu yaxshi uslubni o'rganib oldi, keyin to'kulashni boshladi deydi. Aytganini qilmasa olib kelib to'kulaydi, qishdan ketib qoladi hali qiz deydi. Meni o'zim ham rahmim keladi, boshda ko'rganda rahmim keladi, keyin odam qalbi o'rganib qolar ekan shu zulmga. Kaltaga yeyishiga. Bu ettilib turadi. Ishlarini qilib, boyagi o'g'li bilan qizini, bitta o'g'li bitta qizi bor ekan. Ovqatlarini yedirgandan keyin tashqariga avtobus keladi, nimaga borish uchun yugurib sumkalarini olib turib, avtobusga ular chiqib o'tir ekan, bu orqasidan sumkasini olib chiqib, qo'liga berib qo'yar ekan. Qaytib kelganda unga bir sasib qolgan, aynib qolgan nonlar bo'lsa, ovqatlar bo'lsa berardik deydi. Orzimagan bir narsa bilan xursand bo'laveradigan juda ham beg'ubor qiz edi deydi. Keyin bu qiz qiyinchilikdan narsalarni sindirayotgan odat chiqardi degan. Qo'ldagi narsalar tushib ketaveradi. Bozorga yuborsa yaxshi meva olib kelmas ekan. Keyin bilsak ko'zi yaxshi ko'rmay qolgan ekan buni. O'sha narsalarni yaxshi ko'rmasdan yaxshi narsa bavoblar ham bilib qolib eshigidan bu bola bozorga ketaversa qo'lidan pulni olayotganda borib o'zlari olib berib uyga kirgizar ekan. Ana shu qiyinchilikda yurib oxiri ko'rib qoldi qizi. 19 ga kirgan paytda 10 yil shunday qilib yashadi. 19 ga kirgandan keyin ko'rib qoldi ki uydan chiqib ketdi-da qaytib kelmadi shu bilan. Keyin izlamadigan chunki u bizga kerak emas degan. Shu ketdi, shu qiz meni qalbimda bir yomonlik bo'lib qoldiki, shunga bir zulm qildik bizlar. Ozroq vaqt o'tgandan keyin o'g'lini uylantirgan. O'g'limizni uylantirdik, juda qo'shni mahalladan bir qizni olib berdik, juda xursand bo'ldi, kelin olib, yaxshi kelin chiqdi deydi. Ular farzandli bo'ldi, farzand ko'rdi qildi deydi. Boyakbola doktorlarga ko'rsatdik, boshqa qildik, ko'r ilojimiz yo'q deydi. Hech bu Allohdan. Keyin qancha ezildik, boshqa bo'ldi, yana o'tdi, bir 3-4 yil o'tgandan keyin ikkinchi farzandi bo'ldi, ko'zi ko'radigan yaxshi farzand bo'ldi. 6 oy o'tgandan keyin 6 oylik bo'lgandan bola u ham ko'rib qoldi deydi. Bolasi ikkinchisi ham. Men aniq bilyapmanki, shu bizga Allohdan berayotgan jazosi bo'lyapti bu. Keyin ozroqdan keyin erim deydi, nimaga chiqdi deydi, pensiyaga. Pensiyaga chiqqandan boshlandi hayotimiz qiyinchiligi. Bu odam o'zi yomon xulq edi. Nechchi marta ketib qolaman deb qas qilganman, shu ikkita balamni deb chidaganman. Keyin uyda har kuni janjal, oxiri boyagi odam marodun nafsiy bo'lib, tentak psix bo'lib qoldi boyagi eri. Uni tentakxonaga olib qo'ydik deydi. Erimni tentakxonaga olib qo'yganmiz, bu balamni ikkita ko'rbalasiga men qarayman uyda deydi. O'shanda hech o'sha qiz ismidan chiqmaydi, bir kuni izlab topdim o'shanda bir masjidda yotar ekan deydi. Masjidda borsam o'sha ko'rsib, yaxshi so'rashib ko'rishdi men bilan hali qiz. Keyin shu iltimos qildim, meni uyga kelgan, men senga qarayman deb yalinib olib keldim uyga, hozir 3ta ko'rdi boqayapman deydi. Ehtimol o'tib ketgan narsalarga shu narsa menga kafarati bo'lsa, shuni yozinglar, chiqaringlar. Bu narsa zulmning jazosini men hozir ko'rayapman degan. Al jazaa'u min jinsil amal. Kimki bir yomonlik qilsa, albatta o'shani jazosiga yo'liqadi. Alloh taolay aytadiki, jazaa'an bima kanu ya'malun. Ular amal qilgan narsalariga jazo, jazaa'an wifaqo. Muvofiq jazo bo'ldi bu narsa. Jahannam ularning qilgan odamlarning qilgan amallariga jazo bo'ldi, jannat odamlarning qilgan yaxshiliklariga jazo bo'ldi. Demak, odam qalbidagi o'sha tama kasalini nimaga burish kerak? Bu
shu jannatga oxiratdagi hur inlarga odam o'sha haloldan rozi bo'lsa, agar bir harom narsalarni ko'rgan paytda menga Alloh taolo halolidan beradi deb o'shanga o'zgartirsa tamasi, shu bilan qanoatlanadi, mana shu bilan davolanadi. Bu Qur'onning uslubi bu. Demak, tamani yo'qotishlikda bitta yo'li nima ekan? Bu o'sha tamasini Allohning huzuridagi narsaga burib qo'yish bo'ladi. Shu dunyoda ham, oxiratda ham Alloh taolo beradi. Kim bir narsani Alloh uchun tark qilsa, Alloh unga undan ko'ra yaxshirog'ini evaz qilib beradi. Agar hattoki tark qilmasdan ham musibatlangan paytda, hattoki biz Allohnikimiz, inna lillahi va inna ilayhi roji'un, ey Allohim, meni mana shu musibatimda menga ajr bergin, menga bundan ham ko'ra yaxshirog'ini bergin deb duo qilsa, Alloh taolo o'sha olingan narsadan yaxshirog'ini beradi degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ummu Salama onamiz mana shu hadisni eshitgan paytda, Abu Salama o'lgan paytda, Abu Salama Rasulullohning emakdosh akasi bo'ladi. Abu Salama o'lgan paytda Ummu Salama mana shu Rasulullohning duo aytganlarini eslab, endi men qarib qolgan ayol bo'lsam, shu duoni o'qiymanku, mayli Rasululloh aytganligi uchun o'qiyman, lekin menga kim ham endi Abu Salamani unini bosadigan er qayerdan bo'ladi menga degan. Ozroq vaqt o'tib, iddalari tugagandan keyin Umardan sovchi kelgan ekan u kishiga. Umarga rozi bo'lmagan, men tegmayman degan. Abu Bakrdan sovchi kelgan, Abu Bakrga ham tegmay rozi bo'lmagan ekan. Keyin Rasulullohning o'zlari kelgan. O'zlari kelib o'ziga xotin bo'lishligini so'ragan Ummu Salamani. Shunda bu kishi, ya Rasululloh, men sizni rad qila olmayman, lekin menda ba'zi bir kamchiliklarim bor. Birinchidan, yoshim katta ayolman, qarib qolganman. Ikkinchidan, o'ta rashkim yomon. Uchinchidan, meni yosh bolam bor. Yosh bolam, mana shu uchta narsa bor deganda, Rasululloh aytganlarki, seni yoshing katta bo'lsa, meniki ham katta degan. Ammo seni rashking bo'lsa, men duo qilaman, Alloh yo'qotadi uni degan. Bolang bo'lsa, seni bolang meni bolam bo'ladi degan. Hamma ishkal ketdi. Rasulullohga rozi bo'lib, ummatul mu'minin bo'lishlik nasib qilgan. Demak, o'sha musibat kelgan paytda bir narsangiz yo'qotib qo'yasizmi? Bir narsangiz o'g'illari ketami? Yo odam o'ladimi? Yoki boshqa bo'ladimi? Qanaqa musibat bo'lsa, inna lillahi va inna ilayhi roji'un desangiz, Alloh taolo undan afzalini berar ekan. Ana shu odamda Allohga suyanch hosil bo'lsa, agar shu Alloh beradi deb shu umidingiz Allohdan bo'ladi, bandasidan bo'lmaydi. Bu narsa insonga sharaf beradi. Ikkinchisi, davolashliklarda ikkinchisi, inson o'sha rozi va qanoat bo'lishligi, qalbni g'ina nafs deydi, o'sha qalbni to'qligi, shu narsani o'rgatish kerak odam o'zining qalbiga. Bu boylik qalbda bo'ladi. Boylik qalbda bo'ladi. O'sha qalb boy bo'lsa, odam boy bo'ladi. Bo'lmasa, boy aytganimizdek, odamning qalbi hech qachon to'ymaydi hech narsaga. Bu kasallik shundayki, tama qalbda faqirlikni uyg'otadi. Lekin buni ziddi qalbni boyligi. Odam Allohdan rozi bo'lishlik. Allohdan rozi bo'lishlik, Allohning taqsimotiga rozi bo'lishlik juda ham bir insonga rohat beradigan, xotirjam qiladigan narsa. Odamlarning butun qiyinchiligining sababi ana shu nima? Allohni berganiga rozi bo'lmaslik bo'ladi. Allohni berganiga, qismatiga rozi bo'lmasdan odam kim qancha qiyinchiliklarga o'zini soladi? Oladigan maoshiga rozi bo'lmaydi. Yashaydigan uyiga rozi bo'lmaydi. Tayyor yashab turgan uyini buzib, uni o'rniga boshqa bir uy, kat balantroq uy ko'taradi, o'shaga rozi bo'lmagandan. Inson tama qilayotgan odam to'ymaydi bu dunyoga. Ozroqni, hattoki o'sha to'rtta xotini bor odam tamagir bo'lsa, yana to'ymaydi. Ko'chadagi ayollarga ko'zini alaytiraveradi. Bu insonda to'ymaslik, qalbidagi bu ochapatlik, sharaf buni ham hech qachon odamdan ketmaydi, illo mana shu davo bilan ketadi. Bu davoni birinchisi nima dedik? O'sha qalbidagi nimani, tamani Allohning huzuridagi narsaga burib qo'yishdik. Odamlarning qo'lidagi narsani tama qilmasdan Allohning huzuridagi narsaga burib qo'yishdik. Bu aynan salaf solihinlarni boshlab, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan boshlab sahobalar, tobiinlar, a'immalarning xulqi shunaqa bo'lgan. Imom Buxoriy rahimahulloh talib ilm paytida aytadilar, pulim tugab qoldi deydi. Talib ilm paytida pulim tugab qoldi. Hattoki men majbur bo'ldim, yerni, yerdagi o'simliklarni bir ba'zi bir tomirlarni kovlab yib yurdim bir qancha payt degan. Barglarni, tomirlarni yib yurdim degan. Hech kimdan lekin biror narsa so'ramagan. Kim bir kuni kechqurun eshik taqilladi, kimligini ham bilmadim. Qorong'uda bir kishi
mana buni ishlat senga deb berib ketdi, ochsam 1000 dinar pul bor ekan ichida degan. 1000 dinar tillo tanga bo'lgan. Bu katta pul juda. Shundan keyin hayotim yaxshi bo'lib ketdi degan. Imom Malik rahimahulloh talib ilm paytida puli tugab qolganda uyini shiftini buzib sotib o'qigan ekan. Lekin odamlardan pul so'ramagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim menga bitta narsani menga kafolat beradi, men unga jannatdan kafolat beraman. Bir sahobiy turib, men kafolat beraman, nima qilishim kerak deganda, hech kimdan hech narsa so'rama degan. Hech kimdan hech narsa so'ramaslik aynan Abu Bakr roziyallohu anhuning xulqi bo'lgan ekan. Kiyimini o'zi yuvgan ekan, kiyimini o'zi tikkan, ovqatini o'zi qilgan, hattoki qo'lidagi qamchisi tushib ketsa, mana uni olib ber demas ekan birovga. O'zi tushib olib, o'sha qamchini olar ekan. Hech bir odamdan narsa so'ramagan. Bu nima uchun bu narsa? Bu aynan odamlarga boshqalardan umid qilishlik insondagi qalbidagi tavakkulga zid bo'ladi. Tavakkul nima degani? Allohga suyanish degani, ta'rifi as-siqatu billah wal i'timadu alayhi degani. Allohga ishonishlik va Allohga suyanish degani. Tamagir odam Allohga suyanmay qo'yadi. Qancha tama ko'payib ketavergan sari insonda tavakkul sifati hali inshaalloh tavakkul to'g'risida bu gapiramiz. Tavakkul aynan ana shu tamani ziddi tarafi bo'ladi. Allohga suyanishlik sifati yo'qolsa, odamda tamagirlik paydo bo'ladi. Tamagirlikni yo'qotishlik biri Allohga, Allohning huzuridagi narsaga bo'lsa qiziqishlik, ikkinchisi nima? Qanoat, qalbni boyligi va Alloh bergan narsa bilan rozi bo'lishlik. Mana shu Alloh bergan narsa bilan rozi bo'lishlik juda ham insonning qalbiga rohat beradi. Bu hattoki kasalliklardan davo bo'lib ketadi. Misrda bir kishi aytib beradi, Sheyx Muhammad Hasson aytib bergan buni. Meni bir o'rtog'im bor deydi. Katta boy kishi ekan. Yuragi kasal bo'lib qolgan, Angliyaga bolalari olib borsa, yurakda tezlik bilan operatsiya qilish kerak, shu bir tomiri bitib qolgan deb aytgan ekan doktorlar. Keyin bu kishi yo'q, men operatsiya qildirmayman, uyga borib uydagilar bilan xayrlashib kelishim kerak deb uyga kelib, uyga xayrlashib ketishlik uchun yurakda operatsiyasi qiyin narsa endi. Keyin uydan chiqib o'tirsa, uyning tashqarisida bir qassobxona bor ekan. Shu qassobxonada go'sht, haligi qassob go'shtlarni chopgan paytda boltasidan uchib chiqqan suyaklar yerga tushadi-ku. Bir ayol kishi, bir yosh katta ayol kishi bitta qo'lida nima paket santani olib turib, shu go'shtlarni terib-terib solyapti bu yakiga deydi paketga. Ancha vaqt kuzatib turibdi bu odam. Keyin bu har go'sht tushganda bitta-bitta olib borib santasiga yig'yapti. Keyin boya ayol chaqirib, nima qilyapsan berda desa, shu go'sht yeganimiz yo'q, 6 oy bo'ldi go'sht yemaganimizga. Uyda 6 ta qizim bor debdi. 6 oy bo'ldi go'sht yemaganimizga, shuni olib borib qaynatib beraman go'shtni o'rniga degan. Keyin boyagi odam hisobga aytibdiki, meni hisobimdan bu ayolga 2 kilo go'sht kesib berdi. Keyin aytibdiki, 2 yil har hafta 2 kilodan mana shundan go'sht olib turasiz debdi hali ayolga. Haliki hisobga aytdi, nech pul bo'ladi hisobla debdi, 2 yil kisi. Hisob chiqargan birdan o'sha yerda pulini sana beribdi. Shunday pulini sana bergandan hali ayol qo'lini ochib duo qilibdi. Hali ayolni xursand bo'lganligini ko'rib, yuragi shunaqangi xursand bo'lganki, boyagi odamni yaxshi bo'lib ketgan kasaldan. Keyin uyga kirsa bir yengilmish, juda yengil bo'lib qolgan. Keyin ballari yuring doktorga olib boramiz siz desa, bo'ldi endi bormayman degan. Qo'ymay olib borgan doktorga. Angliyaga borib, haligi doktorga kirsa, doktor hayron emish, nima bo'ldi sizga degan. Mumkin emas bunday bo'lishi, sizni operatsiya qilishimiz kerak edi bizga. O'sha yuragidagi bitib yotgan joyi ochilib ketgan. Bu ana shu odamning qalbi ham haligi yaxshilik ishni qilgandan keyin Alloh uchun qilsangiz, agar yurak baquvvat bo'ladi odamni, yuragi xotirjamlik bo'ladi bu narsa. Allohning qazosiga rozi bo'lishlik juda ham katta bir insonga yaxshiliklarni olib keladi. Qalbida tamasi bor bo'lgan odam doim qalbi siqilib yuradi. To'ymaydi, hasad qiladi. Mana shunday bu rozi bo'lishlik Allohning berganiga. Qanoat qilishlik. Bu qanoat xuddi aytilganday bu bitmaydigan bir narsa. Qanoat bitmaydigan kanzun val qanoatu kanzun va tama'u faqrun deyiladi. Arablarda bir masal bor, al qanoatu kanzun va tama'u faqrun degan. Bu kambag'allik. Bu tamagir odam xuddi kaligi misolda aytadi, yosh bolalarning misoli bo'lsa ham. Mabdal Qur'onda kelamidi, bir it og'ziga suyakni tishlagan holatda kelib turib, og'zida suyagi bor bo'lmasa. Bunday quduqni oldiga kelib turib, qarasa quduqdan o'zining suratini ko'rgan. Qarasa bir it og'zida suyak tishlab o'tiribdi. Shu suyakni olaman deb o'zini tashlagan ekan suvga. Suvga tashlaganda o'zida g'arq bo'lib cho'kib ketgan.
bu kulgulik bir etti misol, lekin odamlarniki ham xuddi shundan kam emas. Tamani davolashlikning yo'li nima? Birinchisi nima bo'ldi? Allohga burishlik, Allohning huzuridagi narsani umid qilishlik. Ikkinchisi qanoat, rozilik va nafsni boyligi, binan nafs. Uchinchisi bu eng muhimlaridan biri, Allohning ne'matlarini his qilishlik odam. Odam o'zida Allohning ne'matini his qilsangiz, odam tama qilmay qo'yadi. Kim tama qiladi? Allohning ne'matiga nonkor odam tama qiladi. Bo'lmasa odam o'zidagi Allohning ne'matini eslang. Eng muhimi sizga iymon berdi. Aql berdi. Ko'zimizni ko'radigan qilib qo'ydi. Oyog'imizni yuradigan qilib qo'ydi. Hozir mana shu o'tirgan odamlarda qancha ne'matlar bor, sanab ko'ring. Shu ko'zni ko'rishligini nech pulga almashtirasiz? Agar pulga almashtirish kerak bo'lsa. Qancha pul, narxini ayting u narsani. Bitta ko'zni ko'rishligini. Aqlni ayting, nech pulga almashtirasiz aqlni? Bir yosh bolaga aytgan ekan, bola, aqlingni pulga almashasanmi degan ekan. Kichkina bolachaga. Yo'q, almashmayman, katta pul beraman. Deganda yo'q, almashtirmayman, nimaga rozi bo'lmayapsan desa, men aqlni berib pulni olayotgan bo'lsam, aqlsizlik bilan bitta ish qilaman, puldan ajralaman, keyin ko'zim qolmaydi degan ekan. Yosh bolaning aqlini qarang. Haqiqatda odam aqlsiz bo'lgandan keyin Sheyx Muhammad Hasan Hafizahulloh aytadilar, bir kuni men bir mustashfoga bordim, doktorxonaga ziyoratga. Bir katta bo'yiga yetgan qiz bola bizni oldimizda kiyimlarni yechib otib yuboryapti dedi. Vallohi, sizlarni guvoh qilamanki, men aql ne'matiga o'sha payt shukr qildim dedi. O'sha paytgacha men shukr qilmagan ekanman aql ne'matiga. Odam o'sha Allohning ne'matini his qilsa, o'zida sezdirish kerak odam. Bo'yicha eslash kerak, bir-birimizga eslatish kerak. Shu ne'matlar qancha ko'pligidan bizlar hammasidan yuz o'girib ne'matlardan yana unga to'ymasdan boshqa bir odamlarga havas qilib, bo'lib ham dinsiz odamlarga havas qilib, o'shalarda hayoti, o'shalarda yurishligi bala yag'urronnaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kofir odamlarda shaharlar uzra yoqdan beqa aylanib yurishligi, safar qilib yurishligi sizni g'ururlantirmasin. Hali qarasangiz katta-katta samolyotlar olyapti, katta-katta binolar quryapti. Bu narsalar sizni aldab qo'ymasin. Mata'un qalil. Summa ma'wahum ila jahannam fa bi'sal mihad. Ozgina mato foydalanishlik bu. Keyin ularni boratgan joyi jahannam bo'ladi. Mu'min odam Allohning fazli bilan, rahmati bilan xursand bo'lishlik kerak. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Bu ular kofirlar jamlagan narsadan ko'ra yaxshi. Allohning fazli bu. Ana shu narsani odam o'ziga Allohning ne'matini his qildirish kerak. Agar Allohning ne'matini his qilsangiz, bu bilish boshqa, his qilish boshqa. Odam his qilish kerak. Ne'matni kim his qiladi? Eng ko'p yo'qotib qo'ygan odam his qiladi. Masalan, yoshlikni kim his qiladi? Qarilar. Sog'likni kasal odam his qiladi. Hozir siz oddiy bir barmog'ingizni bir qiladigan vazifasini his qilmaymiz bizlar. Qachoniki yo'qolib qolsa keyin his qiladi odam. Yoki og'izdagi tishni ayting. Ko'zni ne'matini ayting. Oyoqni ne'matini. Oyoqni ne'matini masalan yurolmay qolgan odamlar bu narsani biladi. Lekin u narsani o'shani his qilish kerak odam, eslash kerak bu narsani. Agar eslasangiz sizga Alloh taolo qanchalik ne'mat berganligini, keyin odam o'shanga qarab ish qiladi. Bu narsa ham o'sha tamani ketkizishlikka olib keladi. Tushunarlimi? Demak, tama bir qalbni kasalliklaridan bo'lgan bir kasal, asli kasalliklardan bu ham. Bu insonda, har bir insonda bo'layotgan narsa, illa Alloh asragan odamlar bo'lmasa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qalblarini ochib, farishta kelib turib, qalblarini mana shu bo'ynidan boshlab nishirgacha yorib, qalbini chiqarib, jannatdan bir tulla tog'ora olib kelib turib, o'shanda Zamzam suvi bilan Rasulullohning qalbini yuvgan va o'rniga hikmatga, iymonga to'ldirgan. Rasulullohning qalbida unaqangi narsalar yo'q. Demak, o'shanaqangi sof qalbli kishining yo'llari o'kishining sunnati bo'ladi. Agar biz o'sha qalbni topmoqchi bo'lsak, ana o'sha kishining sunnatiga ergashishligimiz kerak. Rasulullohning sunnatiga ergashsangiz, musaffo qalb, musaffo yo'l o'sha yo'l bo'ladi. Biz o'zaro bir-birimizni yaxshi ko'rishligimiz, Alloh yo'lida do'st bo'lishligimiz, Alloh yo'lida infoq qilishlik, qiynalganlarga yordam berishlik va mana shunaqangi ko'p ishlar, bular hammasi musaffo qalbli odamlardan kelib chiqadi.
tushunarlimi? Demak, bu tama qalbni kasalliklaridan bir maraz. Tamani orqasidan xiyonat kelib chiqdi, tamani orqasidan hasad kelib chiqdi, tamani orqasidan g'ibat kelib chiqadi. Bular hammasi o'sha tamagirlik kibrdan keyin kelib turadigan narsalardan. O'zi aslida kibr ham bir tamagirlikda bir turi o'zi. Biz eng katta kasallik kibr dedik-ku. O'sha kibr ham tamagirlikdan kelib chiqadi o'zi aslida. Odam bir narsani xohlaganligidan o'sha narsaga to'rga o'tishlikni yoki bir hammadan ustun bo'lishlikni yaxshi ko'radi, bu ham bir tama degani. Buni yo'qotishlikning yo'li shu Allohning huzuridagi narsani xohlash kerak. Qanoat va Allohdan rozi bo'lishlik va g'ina nafs, nafsni boyligi, mana shu narsani odam o'ziga singdirishligi kerak. Uchinchisi nima bo'ldi? Ne'matlar. Eng asosi Allohning ne'matlarini eslashlik. Bu narsani odam his qilishlik. Allohning ne'matlarini his qilsa, u narsani keyin odam o'shanga rozi bo'ladi. Rozi bo'lgan odam xotirjam bo'ladi. Iymon ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, qalblar xotirjam bo'ladi. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya degan xitobga loyiq bo'ladigan qalbga ega bo'ladi odam. Allohu a'lam. Bu narsa inshaalloh biz uchun agar yaxshilab tadabbur qilib ko'rsanglar katta bir narsa. Bitmas tuganmas boylik bo'ladi. Men albatta o'zimda yo'q bo'lgan xislatlarni, sifatlarni gapiryapman. Bu narsa nima? Hammamiz shu narsaga o'rganishligimiz uchun. Qalbimizdagi kasallikni davolashga bir-birimizga yordam beraylik. Bu narsa o'sha davosi hozir aytgan narsalarimiz. Agar o'ylab tadabbur qilsangiz, katta foydali narsa bo'ladi inshaalloh. Allohu a'lam.